Mahrga uy olib bersangiz, rozi bo'laman. May qara. O'zi yaqinda o'qishni birga bitirgan bo'lsak, sharoitimni bilasan. Ozgina shoshmay tur. Yo'q, siz meni tushunmayapsiz. Men seni tushunyapman. Ozgina sabr qilib tur, yaxshi ish topaman. Hali sen bilan birgalikda ko'p narsaga erishamiz. Sardor aka, to'g'ri tushuningman, baxtli bo'lishni xohlayman. Bo'pti, ona, men ketdim. To'xta, menga qara. Sen oxirgi marta qachon so'rading mendan? Ro'zg'orda nima kam ko'rsatib? Xolodilnikni biror marta ochib qaradingmi? Bugun oylik tushish kerak, ona. Oylik tushsam kerak hamasi. Oylik tushdi. Voy Xudo, Xudoga shukr. Nima? Tinchlikmi? Kreditga yechibdi. Voy bolam, men senga necha marta aytdim kreditga ish boshlamagin deb. Kredit olganlarda hech qachon 1-2 bo'lmagan. Ozgina sabr qiling, hammasi yaxshi bo'ladi. To'xta, menga qara. Assalomu alaykum, Rabbi. Va alaykum assalom. Qayerda yuribsan o'zi? Shabnam o'zi ota bola bo'lib ko'rishib gaplashsak bo'ladimi? Uflama menga. Men senga hamma narsani qilib bergan bo'lsam, uy, joy, mashina, ish. Katta bo'lib mas'uliyatni his qilsang-chi? Kimni farzandligingni unutib qo'ydingmi sen? Bo'ldi, xo'p, emas, tushundim. Hozir sal ishlarim bor edi. Bo'shab siz telefon qo'raman. Qilar ekan. Topgan pulim kreditlardan ortmayapti. Uydagilarga ham pul berish kerak. Nima qilishga ham boshim qotib qoldi, o'rtoq. Gapirma. Qalam o'qishni bitirdim-ku. Ish topishim kerak. Yetmaganiga Mahrga uy so'rayapti. Nima? Uy? Ha, uy. Yag'e. Muammolarimiz yechimiga kelyapti. Xormi? Qalaysan? Tinchmi? Yaxshimisan? Nima unaqa bezansirang turibsanlar? Ko'rmaysanmi? Yaqinda o'qishni bitirdim-ku. Hop. Ish topmasam bo'lmaydi, o'rtoq. Shu Adin ishxona. To'xtagan. O'rtoq, menga qara, Adiladan kattaroq summa olib, biznes boshlasa nima bo'ladi? Men odamni tuxurasanlar. Mana men o'zim borman-ku, men bilan hal qilsalaring bo'ladi-yu. O'rtoq, sen qizishma. Menda ideya bor. Qancha tashvishlardan chiqdik soppa-sog', eplab bo'lmaydi